Mashinkalarimizni qilib bo'ldik. Endi moy quyish jarayonimiz. Hozir moylarni quyamiz, xudo xohlasa. Bunga moy quyamiz. O'zidan chiqqan original moy. Rangi shunaqa bo'ladi, rangsiz, shaffof holatda bo'ladi. Bismillahirrahmanirrahim. Alveloni yig'ib bo'ldik. Endi to'g'ri chopga. Buni yig'ib bo'ldik. Bularni yig'ib bersak bo'ldi. Kimga mashinkalar kerak bo'lsa, tikuv mashinkalari qo'ng'iroq qilsanglar yetkazib berish xizmati ichida.